Çünkü bunu mexanizmini düşünmek gerek. Ereksiyanın payda buluş mexanizmi nimadan payda buladı? Bunu anatomiyanı, urologiyanı düşünüyor. Вообще şu haqda gapirgan odamga mana bu universitetda 6 yil o'qigan diplom emas, именно urologiya bo'yicha o'qigan ordinaturani bitirgan diplomini so'rang. Odam prosta ochiq ketgan shunaqa maslahatlarda, ya'ni tushunmasdan kelmi, pelmi u narsani oldin birinchi navbatda ereksiyani tushunish kerak. Ereksiyani qanday mexanizm paydo bo'lish mexanizmi? Это кавернозные тела degan narsa bor, qani strukturalarida qon qanday yetib keladi? Nima qilsak o'sha yerga jinsiy organga qon keladi? Nima qilsak? Gel qilsak keladimi? 10 ta gel qiling, ertalabga kishi chiqishi yo'q. O'lginizcha gel qiling, ekki u kelmaydi, chunki mexanizm u yerda qonni kelishlikda nasosdan boshlash kerak. Nasos qayerda? Nasos yurakda. Ana shu yurakda haydaydigan qon jinsiy organga haydaydigan qon yurak. O'shandan uchun yurakni stimulyat qilish kerak. Yurakni stimulyat qiladigan narsa inhibitor fosfodiesterazi 5 tipi. Undan boshqa birorta hali dori o'ylab chiqqan yo'q. Da, balkim yangi modifikatsiyalar o'ylab chiqilyapti. Там ундинофил, boshqa-boshqa. Сильдинофил, тадалофил, ундинофил shu. Yana boshqalar. Всё. Boshqa birorta gel, pel, unaqa narsalar jinsiy organga ko'tarilmaydi. Da, bunga ta'sir qiluvchi omillar bor. Ularni albatta yo'qotish kerak. Bu omillar nima omillar? Ya'ni o'sha men kecha aytdim, kam uyqusizlik, charchashlik, semizlik, kam harakatlanishlik, bular hammasi bularga ta'sir qiladi, testosteronni pasayib ketishlik, lekin birorta gel yo'q. Bu hammasi populizm uchun, просто просмотр olish uchun. Shunday qilsa odamlar yoqadi. Mana so'rayapti-ku odamlar shu, nima qilsak uyda davolansak, nima qilsak mana achishyapti. Shunaqa odamlarga shunaqa kerak, uyda o'tirib olib davolansa, lekin bu o'sha bechora jinsiy holatni terisiga gel surtganingiz qoladi, u sizda sukin ancha jinsiy holat sizdan xafa bo'lgani qoladi. Bu gel qo'ysangizki xafa bo'ladi, ham tushunadi-da, o'sha jinsiy holat aqli bo'lsa aytadiki, shu geldi dedi, menga dedi, surtgandan ko'ra dedi, nima kerak edi meni ahmoq qilib, bekordan bekorga ustimga surtib, terimni buzib, bo'lmagur narsalarni. O'sha daje jinsiy holatingiz shu narsani tushunadi, siz tushunmayapsiz. Qay tushungan bo'lsangiz yaxshi. Endi bu yerda savollar ko'p ekan, menda hozir bu yerda men bemorlarim ham uning ustiga ko'p, просто men vaqtim bor edi. 10-15 minut sizlarga mana shu haqda internet magazin haqida gapirganim va agar sizlarga mana shu nimalar kerak bo'lsa, mana bu apparatlar kerak bo'lsa, albatta muammoni hal qilishingiz mumkin. Agar sizda muammoni hal qilishlik uchun вообще sizda muammo bo'ladigan bo'lsa, jinsiy olat bilan bu erkak kishini uyg'otib turadigan narsa, erkak kishini ertaga nimasini potomkasini, ya'ni uni avlodini kuzda, ya'ni davom ettiruvchi bir jinsiy olatni qaysidir genlar bilan davolab, internetda davolagan odamlar bu jinsiy olatingizga javobgarsizlik, behurmatsizlik deb bilaman. Bilasizmi? Jinsiy olatni sevish kerak. Endi uni sevib o'tib tashlamas kerak to'g'ri, astag'firulloh. Chunki jinsiy olatga odam ответственно, javobgarlik bilan atmosfera qilish kerak. Sizda jinsiy olatda muammo bormi? Hey, menga emas, boshqa urologga. Normal urologlar ko'p. Murojaat qiling, albatta yordam beradi. O'ylaysizmi, O'zbekistonda bilishmaydimi inhibitor fosfodiesterazi 5 tipi nimaligini urologlar? Biladimi meni hamkasblarim? Boshqa joyda bilmaydimi? Lekin o'sha bittasi chiqib olib, gel qilinglar, mana bu men dori bor, Ibn Sinoni undan o'qib yuboradi, Ibn Sino haqida gapirgan Ibn Sino debdi bu gap. Ibn Sino o'qib yuboradi bu gaplariga. Agar eshitsa-da bu gapni, gapirmagan gaplarni bechoraga bizni bobomizga tuhmat qilib, gel yordam bermaydi. Buning uchun tushunish kerak. Mana gel bor, jinsiy olat sizlarni pasaytiradi, lekin bu katta qilmaydi. В общем, короче, kim jinsiy olatini endi mana az yangi nima qildi, geli chiqibdi. Kataruvchi o'sha odamlar xuddaligi varikatsilini marganovka bilan davolagandek, buni bitta emas, boshqa urug'lar ham gapiryapti. Qanday varikatsilni marganovka bilan davolashligini odamni achchig'i keladi. Tushunib solsiz, bir usta bo'lsangiz, bitta jo'g'imdek kelsangiz, mana menga ustalar keladi, aytadi, "Mana noto'g'ri qilishibdi. Mana shu tushib qopti, mana yorilib ketgan" deydi. Achchiqlari keladi. Yo'q, mana to'g'rilasa bular matlab qishib yotibdi. Agar u kim men chaqirib so'kaman nimalarni. Nimaga bunday bunday. O'sha uchun siz ham xuddi shunday. Agar u meditsinada, tibbiyotda bittasi siz tushungan narsani boshqacha gapirsa, bu nima deyapti? Bu bechora odamlar shu yerda bu nimasiga qiyapti, olatiga. Bu odamlarni ahmoq. Menga o'sha odam qiyatgan odamlar jalqi, shu ishda ishonib. Men bechora xalq nimani tushunsin. Lekin tushunmasligan bo'lsa, mana savol beryapti, javob beryapmiz. Sog' omon bo'linglar, ehtiyot qilinglar hammalaringga. Sog'lik salomatlik tilagan holda sizlar bilan diplomirovani vrach-urolog, androlog, vrach ultrazvukovoy diagnostiki Erkinjon Yuldashov Moskva shahridan edi va o'zlaringni ehtiyot qilinglar, jinsiy odatlaringga javob
javobgarlik, ya'ni javobgarsizlik emas, hurmat bilan atnashishsa qiyinlar, atnashishga qiyinlar va o'shandagi